Assalomu alaykum, hurmatli urgutliklar. Men Mahbub Afzal, Afzal Healthcare firmasi rahbar bo'lib ishlayman. Hindistonlikman. Kecha O'zbekistonga tashrif berdim. Xudo xohlasa 25 may kun Urgut, ya'ni chorshanba, Xudo xohlasa Urgutda bo'laman va Urgutdagi Telemed klinikada 12 dan 4 gacha Xudo xohlasa hindistonlik malakali shifokorlar bilan, masalan, bosh miyada o'simta bo'lsa, jigar kasal, jigar пересадка yoki почка пересадка, oqqon kasal, og'ir kasallar bo'yicha biz hindistonlik doktorlar bilan, malakali shifokorlar bilan mana bu telemeditsina klinikada birgalikda hindistonlik doktor bilan bog'lantirib beramiz, Xudo xohlasa. Kelinglar, murojaat qilinglar, Xudo xohlasa, qo'lda kelguncha albatta yordam beramiz.